ishonchsizlik qilib maqsadiga erisha olmagan, ishonmagan shu maqsadiga erishgan, erishishga. O'shani yozasiz, qaysi esingizga kelsa, shuni yozasiz va uni ham o'zgartirib chiqasiz. Ong osti shtobi ko'rsin. Bu safar dangasalik uyg'onmaydi. Ong ostiga biz singdiramiz. Ha, bunga harakat qilsa bo'ladi. Erishgandik-ku odamlar, yo'q, o'zing erishganding-ku degan narsani kirgizamiz. Ishonchsizlikni ham o'ziga ishonib, bor butun kuchi bilan yuqori samatsenkada mana shuni amalga oshirdi. Uyatni o'zgartirasiz. Qanaqa bo'lganda xursand bo'lardingiz. Buni o'rniga o'rin kirishish kerak ong ostida. Bo'lmasa ong ostida yana maqsad sari ketayotganingizda xalaqit beraveradi. Dangasalik mana faloncha erishmagan-ku dangasalik qilib. Qilma sanam, kerak emas senga. Keyin atrofdagilar aytaveradi. Bajarma, qilma degan narsani. Keyin ishonchsizlik bo'lsa ichingizda tashqaridagilar ham aytaveradi. Siz yo kimnidir muhokama qilgansiz, o'zingizga ishonmay qila olmading deb. Yoki qachondir sizda ishonchsizlik bo'lgan va u hozir ham bor, faqat maqsadingiz yo'lida uyg'onib qoladi. Har doim ham emas. Nimandir amalga oshirasiz, kattaroq narsaga kelganda ishonchsizlik uyg'onadi. Shuni ong ostiga boshqa programma berish kerak. Ishonchda bajarilgan programmani. Bizni unutmang, faqat hozir va shu yerda bormiz. Ong ostiga ahamiyati yo'q, o'tmishdagini tuzatsangiz ham hozir shu narsa bo'ldi deb o'ylaydi. Kelajakda amalga oshirayotganingizda ham hozir bo'lyapti deb o'ylab, o'sha ishonchni sizga berishni boshlaydi. Hammaga tushunarlimi?